Assalomu alaykum Vodilim YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan Mingdon obodamiz. Ya'ni bu yerga tashrif buyurishimizdan maqsad sizlar uchun yangilikni olib chiqmoqdamiz. Mingdon obod xalqi Vodil xalqi uchun bir yangilik. Aynan televizorlarda ko'rib kelganingiz endi sizning uyingizda bo'lishi mumkin. Nima deb o'ylayapsizmi? Aynan biz fasadli plitka haqida gapirib o'tyapmiz. Siz xohlagan turli xildagi rang-ro'y fasadli plitkalar endi esa Mingdon obodda. İstasiyle karchi qilib sepinglar, istasiyle moyishni qilib, istagan delkin lattadami, akrul lattadami, xohlagan lattalar yuvishlaring mumkin. Aziz do'stlar, biz sizlarni vasvasaga tushirib, bunaqa vahimali ishlarni qilmaymiz-da, bunday reklamalarni qilmaymiz-da, chiroyli qilib, oddigina sodda qilib tushuntirib beramiz. Aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, qo'limda mana bu plitka, fasadli plitka, bu dunyoning mo'jizasi desa ham bo'ladi, ya'ni MPSO clay va turli xil ranglardan iborat mana bunday baquvvat plitka aziz do'stlar. Ko'rib turganingizdek, mana bunday sofilarga ham bunday plitkalar mavjud va eng qiziq quyoshga ham chidamli, garantiyasi 20 yilga berilar ekan. Uy devori, ko'cha devori farqi yo'q aziz do'stlar. Har qanday havoga chidamli va rangi o'chmaydigan tarzda ishlab chiqarilgan. Hozirgi kunda ustalarimiz uchun bu juda ham muhim. Sovuq kunlarda loy suvoq degan narsalar ancha qiyin. Fasadli plitkamiz esa bemalol osongina reka orqali qatiriladi. Uyning yoki ko'chaning devorlari, burchaklari mana bunday holatda bo'ladi. Xudo xohlasa, albatta ustangizga bog'liq. Aynan bu rangi o'chmaydi, bu turdagi emas, hammasini. Mana qarshingizda ko'rib turganingiz birinchi obyekt topshirildi o'z egasiga. Egasi mamnun. Xudo xohlasa, ko'cha devorlarini ham mana shunday qilib ta'mirlashga harakat va qaror qildilar.